2021-yil Everstudy MCh'ni ochganmiz va 2022-yil ommaga e'lon qilganmiz. O'sha yillari eslayman, bir dona o'qish bilan shartnoma qilish uchun tasavvur qilinglar, salkam 8 oy vaqt olgan. SMS yozardim, o'qishlarga umuman javob qaytarmardi va nihoyat o'zimni bitirgan o'qishimni, ya'ni Central Queensland bilan shartnoma qilganman. Ko'rsanglar bo'ladi. 13-sentyabr 2022-yilda o'sha Central Queenslandda rasmiy vakili bo'lganmiz O'zbekistonda. Va undan keyin yangi o'qishlar bilan shartnoma qilish uchun, misol uchun Latrobe, University of New England, bu yoqda QUT, bu yoqda Southern Cross, Charles Darwin, Macquarie shu o'qishlar bilan shartnoma qilish uchun salkam 1 oy, 2 oy vaqt cho'zilardi. Va oxirgi paytlarda o'sha o'qishlar bizga, ya'ni public o'qishlar, tasavvur qiling, Avstraliyaning public o'qishlari bizga aloqa chiqyapti. Said Ahmad, kelinglar ishlaymiz birgalikda. O'zbek talabalari bizani o'qishimizdan ko'rmoqchimiz. Shun bilan va o'qishlar bilan ishlashni boshladik, shartnomalarni yanada tuzishni boshladik. Oxirgi haftalarda 4 ta o'qish bilan yana qo'shimcha shartnoma qildik. Birinchisi Bond universiteti, ikkinchisi University of Southern Queensland, uchinchisi Edith County universiteti, to'rtinchisi University of Wollongong. Agar sizlar ham Avstraliyaning 42 ta o'qishlariga bormoqchi bo'lsangiz, xoh bu foundation, bakalavr, magistratura yoki PhD dasturlariga bizga aloqa qilinglar, albatta sizlarga yordam beramiz.